Jiyda biz uchun superfood, lekin biz uni bilmaymiz. Vitamin C desangiz, apelsin, immunitet desangiz, imbir, sog'lom bo'laman desangiz, avokado. Jiyda oddiy qishloqda o'sadigan meva emas. Bu tabiiy darmon. Foydali xususiyatlari juda ko'p. Vitamin C gripp va shamollashga qarshi. Ayollar uchun muhim temir manbai. Anemiyaga qarshi. Ichak faoliyatini yaxshilaydi, tanani tozalaydi, modda almashinuvini tezlashtiradi va jigar va buyraklaringizga foydali. Jiydadagi antioksidantlar darajasi ko'plar sanoatda tayyorlangan vitamin mikslardan yuqori turadi. Jiyda og'izni quritadi, uni yeyishdan foyda yo'q deb o'ylashadi. Haqiqat esa jiyda og'izda quritish effektini berishi uning tanin moddalariga boyligidandir. Bu modda esa ichakni mikroblardan tozalaydi, qon bosimini barqarorlashtiradi. Xo'p, jiydani qanday iste'mol qilish kerak? Yangi yoki quruq holda yeyish kerak. Choyga solib qaynatma tayyorlash mumkin. Asal bilan aralashtirib immunitet uchun iste'mol qilish mumkin. Markaziy Osiyoda qadimdan jiyda bola bo'g'uvchi ayollarga va og'ir kasalliklardan keyin tuzalovchilarga tavsiya qilingan. Import qilinadigan superfoodlardan oldin o'zimizda bor ne'matni tan olish vaqti keldi. Jiyda biz bilmagan boylik.